assalom valykuasalomtarokat aytadilar tushimda och sochiq kiyingan ayollar o'ynab yotganini keyin iso alayhissalom tushganini va yana qur'onga ba'zi sahifalar qo'shilib u kishiga tushganini va shu yalang'och kiyinib o'ynayotganlarni olloh ana shular kofirlar deb xos shularga oyat tushirganini ko'rdim va yana bitta militsiya xodimi musulmonlarga olloh boshqaga ilohga ibodat qilyapti deb aytgan odamni ana shu kofir deb oyat tushirganini ko'rdim biz musulmonlar ko'pchilik bo'lib qur'onga qo'shilgan yangi varaqlarni o'qiyotgan ekanmiz iso alayhissalom tushganlarida yangi qur'on tushmaydi alloh olloh qur'ondadinimni Din, komil qildim diniylarni komil qildim ne'matimni tamomiy qildim islomni sizlarga din deb rozi bo'ldim degan hech qanaqa boshqa yangi oyat tushmaydi faqat rasululloh sallallohu alayhi vasallam shariatlardan odamlar unutgan narsalarni odamlarga yangilab eslatadilar iso alayhissalom va yana rasulullohni zamonlaridan to iso alayhissalom zamonigacha bo'lgan hukmlardan bitta farqli hukm iso alayhissalomi zamonigacha nasroniy yahudiylarni o'zini diniga amal qilishga qo'yib berish mumkin ya'ni agar ular islomga kurashmasa islom hukmini ostida yashashga rozi bo'lsa islom hukmini ostida yashashadi jizya to'lab keyin ularga diniga amal qilgani qo'yib beriladi majburlanmaydi diningni tark qilasan islomga kirasan deb ammo iso alayhissalom tushganlarida mana shu narsa to'xtaydi rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari aytganlar buni islomdan boshqa dinni qabul qilmaydi deganlar va iso alayhissalomga ummatni boshqarish ya'ni e, yangi hukm tushirish ma'nosida emas siyosiy ma'noda boshqarish vahiy qilinadi albatta masalan yajuj majuj chiqqan paytda bandalarimni to'rtog'iga olib bor deydi alloh iso alayhissalomga vahiy qilib bu yangi oyat yoki yangi bir hadis emas boshqarish odamlarni ya'ni agar ushiniz rost bo'lsa iso alayhissalomga yangi sahifalar tushganligi bu hozir aytgan mana shu narsalarimiz ya'ni olloh kishiga vahiy qiladi o'sha zamonda ham va yana yuqoridagidek nasoro yahudiylardan jizya qabul qilmaydilar yo islomga kiradi yo o'ldiradilar ularni keyin ayollarni ochiq sochiq ayollarni mana shular kofirlar deyilgani ochiq sochiq ayollar bu nasorolar katta ehtimol bilan chunki bugungi kunda mana shu nasorolar asosan shular ochiq sochiq ochiq sochiqlikni tarqatyapti butun dün dunyoga faxsh munkarda ya'ni bularni yevropa deysizmi mana mi, ruslar deysizmi hammasi shu mana shular kofirlar deyilayotgani ya'ni iso alayhissalom tushgan paytlarida rasululloh hadisda aytganlar hochni sindiradi ya'ni nasoratlikni yo'q qiladi degani mana shular kofirlar degani shu bo'ladi endi hey, militsiyalar mana bu joyni tushunmadim yana aytyapman shu tushunarli yozish kerak militsiya xodimi musulmonlarga Alloh boshqa ilohga ibodat qilyapti deb aytgan odamni ana shu kofir deb oyat tushirganini ko'rdimsiz ehtimol bu yerda o'sha nasorotlar nazarda tutilgan chunki olloh uchtaning uchinchisi deydi ular Alloh qur'onda aytgan mana shular kofirlar degan shu hammasi o'sha narsaga dalolat qiladi Alloh aram